Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, vatandoshlar, bizlarning kuzatuvchi obunachilarimiz. Hop, bugungi obyektimiz Buxorodamiz, Qorako'lda. Hop, periodika uni bu yoqqa, buni bu yoqqa qilyapmiz. Sababini keyin tushuntirib o'tamiz. Hop, ikkita yangi 10 tali motor, ikkita 7 tali bo'lgan yo'tiski bo'lsa, periodika qilib ishni boshlab oldik. Yig'ish jarayonidamiz. Mana 10 taligimiz, mana ikkinchi 10 taligimiz. Mana 7 taligimiz, bu eski 7 taligimiz ikkitasi. Xudo xohlasa yig'ib, ishga tushgandan keyin yana tushuntirishlarni yo'llarib, video obzor qilib beramiz. Bizdan oldin besabetlarcha savoblarni olib kirishni boshlashdi. Savoblarimiz juda ham a'lo darajada bu yerga savol kiryapti. Hop, bu birinchi kameramiz, bu 4. Bu 3. Pakkasiga adashmasam 5, balandligi 3. Spiritimiz nershalik kerak bo'ldi. Xudo xohlasa chiroyli obzor qilib, oxirida yurg'izib, tekshirib, yana tushuntirib o'tamiz. Hammaga rahmat, ketgan vaqtingizni rozi bo'lasizlar.